Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamiz oshqozon osti bezi xirurgik kasalliklariga o'tkir pankreatitga bag'ishlangan ma'ruza. O'tkir pankreatit bu shoshilinch jarrohlikda murakkab va og'ir kasalliklardan biri hisoblanadi. Bu muammoni ifodalash maqsadida bir ibora bilan ma'ruzamni boshlamoqchiman. Farishtadek go'zal Shayton va iblisdek makkor. Bu oshqozon osti bezi haqida bir olim aytgan ibora. Nima uchun bu azo haqida munosabatlar gapirgan ma'ruzam davomida to'xtab o'tamiz. Ma'ruzani boshlashdan oldin oshqozon osti bezi o'tkir pankreatitni xirurgik muammolarini muhokama qilishdan oldin biz qisqa anatomiyani qaytadan eslashimiz kerak. Oshqozon osti bezi qorin orti sohasida joylashgan a'zo bo'lib, bu 3 ta qismdan iborat: boshchasi, tanasi va dumi qismidan. Xirurgik jihatdan bizni qiziqtiradigan bu arterial qon bilan ta'minlanishi bu a'zoni. Oshqozon osti bezining boshchasi 4 ta arterial qon tomiri bilan ta'minlanadi. Bu pankreato duodenal arteriyalar yuqori pankreato duodenal arteriyalarning oldingi va orqa tarmog'i bu arteriya gastroduodenalistan chiqadigan tomir va pastki pankreato duodenal arteriyalar bu ham oldingi va orqa tarmog'i mavjud. Bu arteriya mezenterika superioridan chiqadigan tarmoq. Oshqozon osti bezining tanasi va dumi qismi arteriya ileinalistan keladigan tarmoqlar yordamida qon bilan ta'minlanadi. Oshqozon osti bezi funksional jihatdan ham ichki sekretor ham tashqi sekretor funksiyasini bajaradi. Ichki sekretor funksiyasi bu oshqozon osti bezi gormonlar ishlab chiqadi, hammamizga ma'lum: insulin, glukagon, kalitrin va lipokain. Tashqi sekretor bu oshqozon osti bezi suyuqligi, pankreatik shira, ovqat hazm qilish jarayonida ishtirok etadi. Oshqozon osti bezi shira fermentlarida quyidagi shirasida quyidagi fermentlar mavjud: tripsin, o'z navbatida tripsin oksillarni aminokislotalargacha parchalaydi. Amilaza va maltaza. Bu ferment o'z navbatida uglevodlarni glyukozaga parchalaydi va lipaza yog'larni glitserin va yog' kislotalargacha parchalaydi. Oshqozon osti bezi haqida gapiradigan bo'lsak, o'tkir xirurgik kasalliklarda mavjud bo'lgan standartlarga to'g'ri kelmaydigan joylari bor. Xususan, masalan, oshqozon osti bezi, ya'ni terminologiya haqida so'z yuritadigan bo'lsak, o'tkir apendicit. Birinchi kursda lotin tili o'tganimizda o'tkir apendicit haqida so'z yuritganimizda biz chuvalchang simon o'simtani yallig'lanishi degan ifoda berardik. 4-kurs fakultet jarrohlik fanida o'tkir apendicitga sal boshqacha tushuncha beradigan bo'ldik. Ya'ni chuvalchang simon o'simtani nospetsifik yallig'lanishi. O'tkir xolitsistit lotin tili o't tufagi yallig'lanishi, o'tkir yallig'lanishi. 4-kurs fakultet jarrohlik o't tufagini nospetsifik yallig'lanishi. Shu narsalarni o'tkir pankreatitga ekstrapolyatsiya qiladigan bo'lsak, demak, lotin tilida o'tkir pankreatit deganda oshqozon osti bezi o'tkir yallig'lanishi degan tushuncha bo'ladi. 4-kursda bizga oshqozon osti bezi nospetsifik yallig'lanishi deb tushuncha berishimiz kerak. Aksincha, oshqozon osti bezi o'tkir yallig'lanishi, ya'ni o'tkir pankreatitga tushuncha mutlaq boshqacha. O'tkir pankreatit bu oshqozon osti bezi to'qimalarini o'z fermentlari ta'siri ostida autolizga, yana bir bor qaytaraman, autolizga uchrash oqibatida yuzaga keladigan degenerativ yallig'lanish jarayon. Yuqorida gapirib o'tgandim, o'tkir pankreatitdagi tushuncha ayrim holatlar umumiy xirurgiyani ko'p standart ayrim standartlarga to'g'ri kelmaydigan vaziyat holatlar ko'p. Birinchi navbatda bu shu kasallikka beradigan tushunchamiz.
Demek utkir pankreatitni asosiy jarayon bu autoliz va har qanday yallig'lanish jarayoni birinchi navbatda yallig'lanish rivojlanib, keyin degeneratsiya rivojlanadigan bo'lsa, utkir pankreatitda birinchi degenerativ jarayon va undan keyin yallig'lanish jarayoni yuzaga keladi. Bu ham yana bitta standartlarga to'g'ri kelmaydigan holat va vaziyat. O'tkir pankreatit klassifikatsiyasi tasnifi 1992 yil Amerika Qo'shma Shtatlari Atlanta shahrida o'tkir pankreatitni klassifikatsiyasi qabul qilingan. Bu kungacha shunaqa vaziyat, shunaqa holat bo'lgan, ko'plab ishchi klassifikatsiyalar bo'lgan. Shunaqa vaziyat, shunaqa holat yuzaga kelgan. Bitta klinikada ishlaydigan ikkita jarroh ikkita har xil klassifikatsiya qo'llagan bu kasallikka tushuncha berishda. Va 92 yil o'tkir pankreatitni klassifikatsiyasi qabul qilingan va hozir kungacha ko'plab pankreatologlar, ko'plab mamlakatlarda ko'plab shifokorlar shu Atlanta klassifikatsiyasini keng qo'llaydi. Atlanta klassifikatsiyasi bu o'tkir pankreatitni morfologik klassifikatsiyasi hisoblanadi. Bu klassifikatsiyaga ko'ra quyidagi turlar bor. Shishli pankreatit, steril pankrenekroz kechimi bo'yicha yengil og'ir va tarqalishi bo'yicha chegaralangan va tarqalgan. Chegaralangan pankrenekroz bu oshqozon osti bezining bitta anatomik sohasi va bitta parapankreatik sohada bo'lganda chegaralangan hisoblanadi. Bittadan ortiq bo'ladigan bo'lsa, bu tarqalgan pankrenekroz hisoblanadi. Yiringli pankrenekroz o'tkir shishli suv yig'ilishi, pankreatik kista va pankreatogen absess. Har bir klassifikatsiyadan qo'llash asosiy maqsad bu davo chora tadbirlarini aniqlash maqsadida. Bu haqida ham to'xtab o'tamiz ma'ruzamiz davomida. Atlanta klassifikatsiyasi bu kasallikni morfologik klassifikatsiyasi. Lekin hammamiz bilamiz, har bir kasalni o'zining davrlari bor va bu davrlari haqida o'zining tasnifida feeling ko'rsatgan. O'tkir pankreatit klinik kechimida fermentativ davr bor. Bu kasallikni 1-dan 5-chi kungacha, 6-dan 14-chi kungacha bu reaktiv davri va 14-chi kundan keyin sekvestratsiya davri boshlanadi. Sog'ayish davrida sog'aygandan so'ng bu yakunlanish davri boshlanadi. Ko'pincha yakunlanish davri bu surunkali pankreatitga taalluqli. Qisqacha davolash prinsiplari haqida to'xtab o'tsam, qisqa shishli pankreatit bu konservativ davolanadigan vaziyat holat. Steril pankrenekroz uni xirurgiya prinsiplaridan bilamiz. Nekroz, ya'ni o'lik to'qimi bo'ladigan bo'lsa, operatsiya qilish kerak. Aksincha, o'tkir pankreatitda steril pankrenekrozda konservativ terapiya olib boriladi. Yiringli pankrenekroz operativ davo olib boriladi. O'tkir shishli suv yig'ilish, o'tkir shishli suv yig'ilish ikkita holat, ikkita vaziyatda bo'lishi mumkin. Bu charva xaltasida yig'iladigan holat, vaziyat va qorin bo'shlig'iga, charva xaltasidan qorin bo'shlig'iga chiqib, fermentativ peritonit rivojlanadigan vaziyat holat. Qanaqa davolash taktikasi qo'llaniladi buni holatda? Agar charva xaltasida suyuqlik bo'ladigan bo'lsa, bemorlarga konservativ terapiya olib boriladi. Konservativ terapiya samarasiz bo'ladigan holatlarda punktsion usulda charva xaltasidan suyuqlik olib tashlanadi. Agar qorin bo'shlig'ida suyuqlik yig'iladigan bo'lsa, hammangizga ma'lum, qorin bo'shlig'ida patologik suyuqlik yig'ilinadigan bo'lsa, bu peritonit hisoblanadi. Peritonitni asosiy davolash chora-tadbiri bu operativ o'tkir pankreatitda fermentativ peritonit rivojlangancha taktika aksincha, ya'ni buni holatlarda birlamchi bemorga konservativ terapiya o'tkaziladi. Konservativ terapiya samarasiz bo'lgan holatlarda laparoskopik usulda qorin bo'shlig'i sanatsiya qilinishi kerak. Pankreatik kista punktsion usulda davolanadi, pankreatogen absess punktsion drenajlash usulda davolanadi.
Davrlari bo'yicha fermentativ va reaktiv davrda konservativ terapiya olib borilish kerak, sekvestratsiya davrida operativ davo olib borish kerak. Bu klassifikatsiyaga davolashni batafsil muhokama qilganda yana bir bor qaytaramiz. Yana bir bor qaytamiz. O'tkir pankreatitni patogenezini ifodalaydigan sxema quyidagicha. Quyidagicha. Qancha klassifikatsiya ko'p bo'lsa, qancha patogenez sxemasi ham ko'p bo'ladi. Atlanta klassifikatsiyaga to'g'ri mos ravishda bu kasallikni patogenezini tushunadigan sxema slaydda prezentatsiyada ko'rsatilib turilibdi. Bu sxemaga asoslangan holda o'tkir pankreatitni egzogen va endogen sabablariga ko'ra birinchi navbatda biokimik komponent boshlanadi, ya'ni oshqozon ichak trakti gormonlari stimulyatsiyasi. Bu o'z holatida oshqozon osti bezini fermentlarni giperproduktsiyasi natijasida patologik jarayon rivojlanadi. Buni holatda shishli pankreatit rivojlanadi. Jarayon vaqtida to'xtatilmasa, bemorlarga immunologik komponent qo'shiladi va fermentlarni ta'siri natijasida to'qimalarning biokimizmi o'zgarib, hujayralarning butunligi buzilish natijasida azoni ishemiyasi rivojlanadi va oshqozon osti bezining to'qimalarining nekrozi rivojlanadi, ya'ni steril pankrenekroz rivojlanadi. Faqatgina infeksion komponent qo'shilgandan so'ng ringli pankrenekroz rivojlanishi mumkin. Qanaqa yo'l bilan infeksion komponent qo'shilishi mumkin? Albatta bu limfogen, gematogen, lekin asosiy infeksion komponent qo'shilishi bu ko'tariluvchi infeksiya, ya'ni fatirov so'rg'ich orqali, virusum yo'li orqali oshqozon osti bezida infeksiya rivojlanishi mumkin. Bundan tashqari steril pankrenekrozda aksariyat ayrim xirurglar operativ davo bajarish natijasida steril pankrenekrozni yiringli pankrenekrozga transformatsiya o'tishiga sababchi hisoblanadi. O'tkir pankreatitni davolashdagi asosiy prinsiplar hozirgi kunda ikkita katta yo'nalish orqali, ya'ni bu birinchi guruh mutaxassislar bu maksimal konservativ terapiya, ikkinchi guruh bu erta jarrohlik amaliyot bajaradigan mutaxassislar. Har bir mutaxassislarni o'ziga yarasha o'zini prinsiplarini, o'zini taktikasini ifodalaydigan asoslar mavjud. Asoslar mavjud. Shuni hisobiga oxirgi yillarda juda ko'p diskussiya bo'ladi. Qanaqa usulda davolash kerak, qanaqa prinsiplar bo'lish kerak. Oxirgi yillarda tendensiya asta-sekin o'zgarib bormoqda maksimal konservativ terapiya tomoniga. Mana prezentatsiyada ko'rib turibsizlar, bu guidelineslar, bular haqida ma'ruzamni oxirida batafsil to'xtab o'taman. Ko'plab diskussiyalar bo'ladi. Ko'plab mamlakatlar o'zini klinik tavsiyanomalarini taklif qiladi bu kasallik. Mana Rossiya tomonidan taklif qilingan klinik rekomendatsiyalar o'tkir pankreatitga asos, mana shu guidelinesga asoslangan holda bu klinik rekomendatsiyalar tavsiya qilingan. Ko'plab ilmiy anjumanlarda o'tkir pankreatitni davolash prinsiplari muhokama bo'ladi. Bu muhokamalar hozirgi kungacha ham davom etmoqda. O'tkir pankreatit klinikasi, o'tkir pankreatit klinikasi. Yaqin davrlargacha, yaqin yillarda ham o'tkir pankreatitni diagnostikasi juda katta muammo bo'lib kelgan. Nima uchun? Diagnostik xatolar miqdori juda ko'p bo'lgan. Praktikada quyidagi vaziyatda tasavvur qiladigan bo'lsak, bemorda epigastral sohasida og'riq bo'ladi. Bemor shifoxonaga murojaat qilgandan keyin bemorga ultratovush tekshiruv o'tkaziladi.
Oshqozon osti bezi joylashishini hisobga olib, ultratovush tekshiruvida diagnostika o'tkazish juda murakkab muammolardan biri hisoblanadi va ayrim mutaxassislarimiz oshqozon osti bezini ultratovush tekshiruvida ko'ra olmasligi mumkin. Ikkinchi tekshiradigan usulimiz bu endoskopiya usuli qiladi. Endoskopiya qilganda qanaqadir organik o'zgarishlar topilmaydi. Bemorda epigastral sohadagi og'riqni hisobga olgan holda ko'plab shifokorlar o'tkir pankreatit tashxisini qo'yadi. Bemorga konservativ terapiya o'tkaziladi. Diferensial diagnostika o'tkazilmagan bemorga. Bemorda nevralgiya bo'lishi mumkin, bemorda miyazit bo'lishi mumkin, bemorda gastrit bo'lishi mumkin va hokazo. Lekin o'tkazilgan konservativ terapiyamizni hisobiga bu og'riq xuruji bartaraf bo'ladi va bemorga noto'g'ri tashxis, o'tkir pankreatit tashxisi qo'yiladi. Shu nuqtai nazardan klinik diagnostikasi murakkab muammo bo'lib kelgan. Xususan instrumental tekshiruvlar o'tkazilgan holda ham. Lekin oxirgi yillarda keng tarqalgan usulda hisobga olgan holda, ya'ni bu kompyuter tomografik tekshiruv keng tarqalishini hisobga olgan holda o'tkir pankreatitda diagnostik xatolar miqdori keskin kamaygan. Laborator diagnostikasida ko'p yillar davomida alfa amilaza diastaza bu o'tkir pankreatitni spetsifik diagnostik test hisoblangan. Lekin amaliyot shuni ko'rsatdiki, diastaza miqdori nafaqatgina o'tkir pankreatitda, balki boshqa kasallikda ham ko'tarilishi, o'zgarishi mumkin ekan. Xususan, yurak o'tkir infarktida, buyrak kasalliklarida, surunkali glomerulonefritda, epidemik parotit, mana shunaqa kasalliklarda ham diastaza miqdorini oshishni hisobga olgan holda hozirgi kunda alfa amilazani o'tkir pankreatitni diagnostikasida laborator ko'rsatkich deb hisoblay olmaymiz. 2000-yinchi yillarda boshida prokalsitonin test taklif qilingan. İlk bor taklif qilinganda bu test o'tkir pankreatitni diagnostikasida ishlatilgan. Lekin amaliyot tajriba shuni ko'rsatdiki, prokalsitonin test nafaqat o'tkir pankreatitda, balki organizmda infeksion jarayoni, aziqlanish jarayoni rivojlanganda prokalsitonin testi ko'rsatkichi yuqori bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda prokalsitonin test o'tkir pankreatitni og'irlik darajasini aniqlashda keng qo'llaniladi. Prognostik jihatdan agar bu testning ko'rsatkichi 0,8 dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, bu tarqalgan og'ir pankrenekroz haqida dalolat beradi va bunaqa ko'rsatkichlarda o'lim miqdori deyarli 100%gacha yaqinlashishi mumkin. Keng qo'llaniladigan, keng tarqalgan diagnostik usullardan biri bu ultratovush tekshiruvi. Ultratovush tekshiruvida o'tkir pankreatitni spetsifik belgilarini aniqlashimiz mumkin. Bu oshqozon osti bezini o'lchamlarini oshishi, chegarasining noaniqligi, parenximasida shish paydo bo'lishi, virusning yo'lini kengayishi, charva xaltasida suyuqlik paydo bo'lishi mumkin. Nospetsifik belgilardan, ya'ni yuqorida gapirib o'tganimdek, oshqozon osti bezini ayrim sabablarga ko'rish imkoniyati bo'lmagan holatlarda, ya'ni bu ichaklar parezi natijasida, havo yig'ilishi natijasida oshqozon osti bezini ko'rish imkoniyati bo'lmaganda bu nospetsifik belgilar aniqlanadi. Qorin bo'shlig'ida, plevra bo'shlig'ida erkin suyuqlik, ichaklar parezi bo'lishi mumkin. Mana ultratovush tekshiruvida oshqozon osti bezini chegaralari noaniq, azon shishi kuzatiladi. Bu shishli pankreatit haqida dalolat beradi. Yuqorida gapirib o'tdim. Hozirgi kunda keng qo'llaniladigan diagnostik usullardan biri bu kompyuter tomografiya. Kompyuter tomografiyaga asoslangan holda nafaqat o'tkir pankreatit, balki uni formalarini ham aniqlash mumkin. Baltazar tomonidan taklif qilingan mezonlarga asoslangan holda 5 ta darajasi aniqlanadi. A, B darajasi bu ko'pincha shishli pankreatitga xos, ya'ni normal holat bo'lishi mumkin.
vizual jihatdan oshqozon osti bezini mahalliy yoki diffuz kengayishi bo'lishi mumkin, to'qimalarda yumshoqlar o'choqlari aniqlanishi mumkin, konturlari ya'ni chegaralari noaniq bo'lishi mumkin va oshqozon osti bezini zararlanish hajmi 30%dan kamroq bo'ladi. Pankrenikroz ko'pincha bu steril pankrenikrozga xos CD darajalari C darajada ko'rsatilgan o'zgarishlar parapankreatit to'qimalarga tarqalishi mumkin, zararlanish hajmi 50%ni tashkil qiladi. D darajasida me'da osti bezi tashqaridan suyuqlik to'planish yagona yoki kam farqlanadigan o'choqlar yoki flegmona shakllanishi mumkin. Jarayon hajmi 50%dan yuqori bo'lishi mumkin va E darajasida me'da osti bezi to'qimasidan tashqarida suyuqlik to'planishi 2 yoki undan ko'p o'chog'i yoki xuppos shakllanishi mumkin. Bundan tashqari diagnostikada magnit rezonans tomografiya qo'llaniladi. Magnit rezonans tomografiyada ham oshqozon osti bezini to'qimalarida o'zgarishlarni aniqlashimiz mumkin. Lekin hozirgi kunda magnit rezonans tomografiyaga nisbatan ko'proq multislice kompyuter tomografiya o'tkir pankreatitning diagnostikasida keng qo'llaniladi. Amaliyotda shuna holat bo'ladi. Bemorga o'tkir xirurgik kasalliklarni inkor qilish maqsadida diagnostik laparoskopiya bajariladi. Diagnostik laparoskopiyada o'tkir pankreatit alomatlarini, belgilarini aniqlashimiz mumkin. Qanaqa belgilari mavjud? Birinchi navbatda bu ligamentum gastrocolicumda shish aniqlanishi mumkin. Bundan tashqari stearin plakchalar bo'lishi mumkin. Qorin bo'shlig'ida erkin suyuqlik, siroz gemoragik xarakterda. Bu ko'pincha steril pankrenikrozga xos belgilari. Agar diagnostik laparoskopiyada steril pankrenikroz belgilari aniqlanadigan bo'lsa, vaziyat holat qorin bo'shlig'ini drenajlash bilan chegaralanadi. Lekin bemorda yiring, fibrin tolalari bo'lsa, bu infitsirlangan pankrenikrozga xos belgilari. Buni holatda ochiq muolaja, ya'ni chorva xaltasida qo'shimcha chora-tadbirlar bajarilishi zarur. Yuqorida gapirib o'tganimdek, o'tkir pankreatitni differensial diagnostikasi bu juda katta va murakkab muammolardan biri hisoblanadi. Kompyuter tomografiya keng tarqalgancha diagnostik xatolar miqdori juda yuqori edi. Gospital holatda ham diagnostik ayrim mualliflar ko'rsatkichi bo'yicha o'tkir pankreatitni diagnostikasida 50-60%gacha diagnostikada xatoga yo'l qo'yilgan va hozirgi kunda kompyuter tomografik tekshiruv keng tarqalishi hisobga olgan holda diagnostik xatolar miqdorini keskin kamayishi kuzatiladi. Bundan tashqari multislice kompyuter tomografiya, nafaqat diagnostikada, balki hozirgi kunda adekvat va to'g'ri taktikani qo'llashda keng qo'llaniladi. Prezentatsiyada bir necha guruh kasalliklar ko'rsatilgan, aksariyat ko'rsatilgan kasallik bu qorin bo'shlig'i kasalliklari. Lekin shuni ta'kidlab o'tish kerak, nafaqat qorin bo'shlig'i a'zolarini kasalliklari bilan, balki boshqa tizimni o'tkir kasalliklari bilan ham o'tkir pankreatitni differensial diagnostika qilishimiz kerak. Yuqorida gapirib o'tdik, hozirgi kunda o'tkir pankreatitni davolashda ikkita asosiy yo'nalish, bu ikkita oqim desa bo'ladi. Bu erta konservativ terapiya tarafdorlari va maksimal konservativ terapiya tarafdorlari va erta operativ jarrohlik amaliyot tarafdorlari ikkita katta guruhga bo'linadi. Nimaga asoslangan holda bunaqa ikkita yo'nalish bor. Bu haqida hozir to'xtab o'tamiz. Lekin bundan oldin
Birinci nöbette ötkür pankreatitini zamanavi davolash prinsipleri hakkında to'xtab o'tsam. Bu prinsipler maksimal konservativ terapiya tarafdorlarini davolash prinsipleri. Maksimal konservativ terapiya patogenizga asoslangan holda diferentsiatsiyalashgan konservativ terapiya kasallikni davri va turiga qarab, davri bu feeling klassifikatsiyasi, turi bu Atlanta klassifikatsiyasiga qarab, doimiy noinvaziv va invaziv usullar bilan jarayonni nazorat qilib borish. Ya'ni bugungi steril pankreatit ertaga infitsirlangan pankreatitga aylanishi mumkin. Yoki shishli pankreatit pankrenekrozga o'tishi mumkin. Buni dinamikada nazorat qilib aniqlashimiz kerak. Yiringli asoratlar yuzaga kelganda bemorga xirurgik davo qo'llaniladi. Mana bu prinsip haqida biroz to'xtab o'tmoqchiman. Bu oshqozon osti bezini minimal darajasida travmatizatsiyasi, minimal darajada travmatizatsiyasi. Bu ham bir o'ziga xoslik o'tkir pankreatitni. Yuqorida gapirib o'tdim. Misol keltirdim o'tkir pankreatit va o'tkir xolitsit bo'yicha. O'tkir pankreatit, o'tkir appendicit yoki o'tkir xolitsit bo'yicha. O'tkir appendicit yoki o'tkir xolitsit bo'yicha bajaradigan jarrohlik amaliyotimizda asosiy maqsad bu a'zoni olib tashlash, ya'ni yo xolitsitektomiya yoki appendiktomiya bajariladi. Lekin o'tkir pankreatitni kirurgik davolashda asosiy mezonlardan, asosiy prinsiplardan biri oshqozon osti bezini minimal darajada travmatizatsiya qilish kerak. Oshqozon osti bezi kasalliklarida, ya'ni o'tkir pankreatitni xirurgik davolashning asosiy maqsad operatsiyadan bu nekrotik ajralgan to'qimalarni olib tashlashdan iborat. Yana klassifikatsiyaga qaytib kelamiz. Klassifikatsiyaning asosiy qismini oldik. Yuqorida gapirib o'tdim, morfologik jihatdan shishli, steril va infitsirlangan pankrenekroz bor. Shishli pankreatit konservativ terapiya, steril pankrenekrozda konservativ terapiya, infitsirlangan pankrenekrozda operativ davo qo'llanish tavsiya qilinadi. Fermentativ faza, fazalari bo'yicha. Fermentativ faza, reaktiv fazasida konservativ terapiya olib boriladi. Sekvestratsiya fazasida aksariyat holatlarda operativ davo qo'llaniladi. Lekin kasallikni morfologik jihati albatta kasallikni kechimi bo'yicha qaysidir fazaga mos keladi. Demak, shishli pankreatit kechimida faqatgina fermentativ fazaga to'g'ri keladi. Demak, shishli pankreatit fermentativ fazasida bemorga mutlaq konservativ terapiya o'tkaziladi. Steril pankrenekroz reaktiv fazada bo'lishi mumkin, sekvestratsiya fazasida bo'lishi mumkin. Yuqorida gapirib o'tdim, sekvestratsiya fazasi 14-chi kundan keyin boshlanadi. Bu klassifikatsiyani taklif qilgan filindi ko'rsatkichlari bo'yicha, lekin bizani klinik praktikada shunaqa vaziyatlar sekvestratsiya fazasi ancha kech yuzaga keladi. 1-1.5 oy, hattoki 2-2.5 oydan so'ng ham sekvestratsiya fazasi endi rivojlanishi mumkin. Prinsipial jihatdan reaktiv fazasida konservativ terapiya olib borilsa, sekvestratsiya fazasida operativ terapiya olib borilishi kerak. Steril pankrenekrozda ham reaktiv fazasida, ham sekvestratsiya fazasida konservativ terapiya olib boriladi. Agar reaktiv fazasida steril pankrenekrozda o'tkazilayotgan konservativ terapiyamiz samara bermasa, baribir ham konservativ terapiya davom ettiriladi. Sekvestratsiya davriga o'tadigan bo'lsa, jarrohlik amaliyot bajariladi. Steril pankrenekroz sekvestratsiya fazasida agar konservativ terapiyamiz samarali bo'ladigan bo'lsa, konservativ terapiya davom ettiriladi. Konservativ terapiya samarasiz bo'ladigan bo'lsa, buni holatlarda
operatif cerrahlık ameliyat bacarışı mümkün. Nema üçün reaktif fazada operasiya kılmayımız, sekvestrasiya fazasında. Reaktif davrada oşkozon ostu bezde katta konglomerat, infiltratif konglomerat boladı. Ve bu infiltratif konglomerat içinde oşkozon ostu bezge kanadır dekompresiya beriş imkoniyatı yok. Ve bu vaziyatta, bu holatta bacarılgan açık operasiyamız operatif agresiyani hisobiga bemorni ahvolini og'irlashtirishga olib borishi mumkin. Sekvestratsiya davrida sekvestr, ya'ni o'lik to'qima ajralganda steril pankrenikrozda biz bu sekvestrlarni olib tashlaymiz. Infitsirlangan pankrenikroz, yuqorida gapirib o'tdim, infitsirlangan pankrenikrozda operatsiya qilish kerak. Lekin tekshiruvlar shuni ko'rsatyaptiki, infitsirlangan pankrenikroz infiltratif holatda reaktiv fazasida infiltrat bo'lishi mumkin. Ya'ni to'qimalarda infeksiya bor, lekin bu qayerdadir yig'ilmagan. Munaqa holatda operatsiya qilish samarasiz bo'ladi, samarasiz bo'ladi. Agar sekvestratsiya to'qimalar ajralib va o'lik to'qimalar yig'ilib absess bo'ladigan bo'lsa, unda ochiq amaliyot qanaqadir samara berishi mumkin. Demak, hozirgi kunda infitsirlangan pankrenikrozda infiltrat shaklida konservativ terapiya o'tkazilishi degan ma'lumotlar endi adabiyotlarda paydo bo'lyapti. Hozirgi kundagi standartlarda infitsirlangan pankrenikrozda jarrohlik amaliyot bajarish kerak. Demak, umumlashtirib gapiradigan bo'lsak, kasallikni morfologik shaklini va davrini bilib va bir-biriga mosligini bilsa, aniq davolash prinsipini aniqlashimiz mumkin. Demak, qanaqa muammo, qanaqa problema yuzaga keladi bunaqa vaziyat, bunaqa holatlarda? Birinchi navbatda ikkita muammo yuzaga keladi. Birinchi muammo, qanaqasi biz steril va infitsirlangan pankrenikrozni differensial diagnostika qilamiz. Ko'plab talabalarga bu savolni beradigan bo'lsang, har xil klinik belgilar, laborator tekshiruvlar haqida so'z yuritadi. Lekin shuni bilish kerakki, asosiy differensial diagnostika steril bilan infitsirlangan pankrenikrozda bu ingichka ninali aspiratsion biopsiya o'tkazib, to'qimalarni to'qima olib mikroskopik tekshiruv o'tkazgandangina so'ng biz bemorda steril yoki infitsirlangan pankrenikroz haqida gapirishimiz mumkin. O'ziga yarasha talabi bor. Biopsiya qiladigan bo'lsa 3ta nuqtadan, ya'ni oshqozon osti bezini boshchasi, tanasi va dumi qismidan biopsiya qilinishi shart. Chunki jarayon chegaralangan bo'lishi mumkin. Biopsiya vaqtida biz material faqatgina oshqozon osti bezini boshchi qismidan, dumi yo tana qismidan oladigan bo'lsak, bu jarayon boshchidan rivojlanadigan bo'lsa, diagnostik xatoga yo'l qo'yishimiz mumkin. Demak, steril yoki infitsirlangan pankrenikrozda differensial diagnostika maqsadida biz biopsiya o'tkazishimiz kerak. Ikkinchi muammo, ikkinchi savol, ikkinchi vaziyat, ikkinchi holat bu yuqorida gapirib o'tdim. Sekvestratsiya davri 14 kundan keyingi davrda yuzaga kelishi mumkin. Prinsipial jihatdan biz bilishimiz kerak, sekvestratsiya bormi yoki yo'qmi. Chunki sekvestratsiya bo'lmasa, operativ usul qo'llanilmaydi. Demak, prinsipial jihatdan biz bilishimiz kerak, bormi bu faza, yo'qmi. Demak, bu savol tug'iladi. Demak, sekvestratsiya bormi yoki infiltrativ jarayon yuzaga kelyaptimi? Buni aniqlash maqsadida biz multislice kompyuter tomografiyadan foydalanamiz. Demak, pankrenikrozni turini diagnostikasida bu biopsiya va ekspress mikroskopiya va multislice kompyuterni tomografiya bu fazasini aniqlash uchun qo'llaniladi. Diagnostikaga qaytadigan bo'lsak,
Yukarıda gapirib o'tdim, katta diagnostik ahamiyatga kompyuter tomografiya ega. Kompyuter tomografiya ega. UZI'de ko'rib bo'lish imkoniyati bo'lmagan holatlarda, vaziyatlarda kompyuter tomografiya bizga yordamga keladi. Nimalar aniqlanadi? Demak, mana kompyuter tomografiyada oshqozon osti bezini ko'rishimiz mumkin. Mana bu oshqozon osti bezini chegaralari. Bu ko'rsatilgan rasmda o'zgarmagan oshqozon osti bezi ahamiyat bergan bo'lsanglar, aniq chegaralari parenximasi gamogen bir tekisda oshqozon osti bezi joylashgan. Bemorda shishli pankreatit, shish yuzaga keladigan bo'lsa, ahamiyat beradigan bo'lsanglar, to'qimalarni chegaralari noaniq, to'qima shishgan va parenximasida har xil o'choqlar, ya'ni intensivligi har xil. Bu oshqozon osti bezida o'tkir pankreatit haqida dalolat beradi. Bu patologik jarayon parapankreatik to'qimalarga ham tarqalishi yuzaga keladi. Kompyuter tomografiyada aniqlash imkoniyati ega. Biz bu nimalarga asoslangan holda normal oshqozon osti bezi va yallig'langan oshqozon osti bezining farqini ko'ryapmiz. Lekin yuqorida sekvestratsiya davri haqida, ya'ni sekvestr haqida so'z yurdik. Qanaqasi kompyuter tomografiyada sekvestrlarni ko'rishimiz mumkin. Demak, mana bu kompyuter tomografiyaga ahamiyat beradigan bo'lsak, bu parapankreatit, ya'ni qorin orti sohasida to'qimalarda sekvestrlar yuzaga kelyapti. Ko'rib turibsizlar, infiltrativ to'qimalarda qora-qora nuqtalar paydo bo'ladi. Bu nima haqida dalolat beradi? O'lik to'qima ajralib, orada havo yig'ilgan. To'qima bilan havoning zichligi har xil bo'lgani uchun mana shuna qora-qora nuqtalar aniqlanadi. Mana bu sxemada ko'rib turibsizlar, juda katta sekvestrlar o'chog'i bor. Qanaqa holatda kompyuter tomografiyada yana shunaqa vaziyat, shunaqa rasm yuzaga kelishi mumkin. Bu yo'g'on ichakni mahsulotini shunaqa, ya'ni yo'g'on ichakdagi axlat himusni shunaqa ko'rsa, shunaqa rasm beradi. Lekin anatomiyani bilib, topik holatda yo'g'on ichakni joylashuviga qarab, qorin orti sohasidagini joylashuviga qarab, bu yerda sekvestr yoki bu ichakdagi mahsulotni aniqlashimiz mumkin. Demak, hozirgi kunda asosiy prinsip o'tkir pankreatitni bu Atlanta klassifikatsiyasiga va Filling klassifikatsiyasiga asoslangan holda maksimal konservativ terapiyadan iborat. Nimalardan iborat o'tkaziladigan konservativ terapiyamiz? İki yo'nalishda konservativ terapiya o'tkaziladi. Bu bazis terapiya va intensiv terapevtik kompleks. Bazis terapiya bu ochlik iborat. Qoringa muzxalta qo'yish, nazogastral aspiratsiya. Demak, o'tkir pankreatitning konservativ terapiyasida asosiy maqsad oshqozon osti bezining funksiyasini bosish, ya'ni oshqozon osti beziga tinchlik yaratib berishimiz kerak. Bu nimani hisobiga? Ochlikni, muz, nazogastral aspiratsiyani hisobiga yuzaga keladi. Bemorda og'riq xurujini bartaraf qilish maqsadida navokain blokada o'tkaziladi, spazma va xolinolitiklar qo'llaniladi. Pankreatogen toksemiyani o'tkazish maqsadida infuzion terapiya va farsirlangan diurez o'tkaziladi. Bazis terapiya samarasiz bo'lgan holatlarda intensiv terapevtik kompleks qo'shiladi. Intensiv terapevtik kompleks slaydlarda ko'rib turibsizlar, qanaqa punktlardan nima o'zini ichida qamrab oladi intensiv terapevtik kompleks. Og'ir pankreatitni bemorda poliorgan yetishmovchilik rivojlanadi. Hozirgi kunda og'ir pankreatit bilan shug'ullanadigan bu intensiv terapiya, ya'ni intensiv terapiya bo'limida yotish kerak, ya'ni reanimatsiyada yotib bu bemorlar bilan reanimatologlar shug'ullanish kerak. Shifokorni
asosiy vazifasi o'tkir pankreatit bilan og'ir kasallikli keraklik hajmda konservativ terapiyani aniqlash. Poliorgan yetishmovchilik, bemorda buyrak, jigar, nafas, qon tomir yetishmovchiligi, har bir yetishmovchilikka tegishli terapiya o'tkaziladigan bo'lsak, dori hajmi juda katta miqdorda bo'lib ketadi. Hammamiz bilamiz, dorini asosiy ishlov berilish bu jigar bilan buyrakda bo'ladi. Bemorda buyrak yetishmovchiligi, jigar yetishmovchiligi fonida biz yana qo'shimcha o'tkazadigan konservativ terapiyamiz samarani uniga nojo'ya ta'sir o'tkazmaslik, ya'ni manfiy ta'sir o'tkazmaslikni inobatga olgan holda har bir og'ir bemorlarga individual yondashuv tanlash kerak konservativ terapiyaga. Nimalardan iborat intensiv terapevtik kompleks? Ayrim punktlarga to'xtab o'tmoqchiman. Bu azolar va tizimlar mikrotsirkulyatsiyasini normallashtirish, ekstrakorporal detoksikatsiya usullari, suv va ishqorlik o'rinlarini qoplash, antigipoksik va antioksidant terapiyalar, immunokorreksiya o'tkaziladi. Antiferment va antisekretor terapiyaga alohida to'xtab o'tmoqchiman. Ayrim shifokorlarimiz shuni xatoga yo'l qo'yadi. O'tkir pankreatit rivojlanishidan bemorga antiferment preparatlar qo'llashdi. Bu Gardrox, Cardox, Tracilol, Salol va hokazo. Buni samarasi minimal bo'ladi, samarasi deyarli bo'lmaydi kasallik boshlanishida. Chunki organizmda hali ferment toksiniya yo'q. Kasallik endi boshlandi. Buni holatda nima qilishimiz kerak? Oshqozon osti bezining funksiyasini bosishimiz kerak. Ya'ni antisekretor terapiya qo'llanish kerak. Antisekretor terapiya. Aksincha bemorda pankreanekroz rivojlanib, pankreatogen toksiniya bo'ladigan holatlarda antiferment preparatlar qo'shiladi. Pankreatogen toksiniya. Bemorlarda pankreanekroz rivojlangandan keyin to'qimalar nekrozi yuzaga kelganda antisekretor terapiyaning samarasi minimal. Ya'ni kasallikni erta davrda biz antisekretor terapiyadan boshlashimiz kerak, kechki davrlarda antiferment terapiyani qo'llashimiz kerak. O'tkir pankreatit og'ir kechimi holatlarda poliorgan yetishmovchilik rivojlanadi. Buni holatlarda o'tkazadigan infuzion terapiyamizda hajmi chegaralangan chunki katta hajmda o'tkazadigan infuzion terapiyamiz yurak yetishmovchiligi olib kelishi mumkin. O'tgan asrni 60-70 yillarida arteriya ichiga kateter terapiya taklif qilingan usullar bor. Ya'ni kateter mana sxemada ko'rib turibsizlar, aortaga o'rnatiladi va dori vositalar aortaga yuboriladi. Bundan yana bitta maqsad mualliflar taklif qilishi bo'yicha yuborilgan dori vositalar oshqozon osti bezi atrofida konsentratsiya bo'ladi. Lekin yuqorida gapirib o'tdik, o'tkir pankreatitni og'ir darajasida poliorgan yetishmovchilik yuzaga keladigan holatlarda asosiy maqsad bu poliorgan yetishmovchilikni bartaraf qilish. Shuni hisobga olgan holda hozirgi kunda DVACT, ya'ni arterial kateter terapiya oshqozon osti bezi atrofida dorilarni konsentratsiyalash maqsadida qo'llanilmaydi. Asosiy maqsad bu yurakka nagruzkani kamaytirish maqsadida arterial kateter terapiya. Bu murakkab muolaja texnik jihatdan o'ziga yarasha og'ir asoratlari rivojlanish ehtimolini hisobga olgan holda bu usul hozirgi kunda juda chegaralangan va ayrim klinikalarda qo'llanilmaydi. Ayrim klinikalarda bu usul qo'llanmaydi. Alohida ekstrakorporal detoksikatsiya usullari haqida gapirib o'tmoqchi edim. Tarixiy jihatdan o'tkir pankreatit ko'p detoksikatsion usullar qo'llanilgan. Xususan, gemosorpsiya hammalarga ma'lum, gemosorpsiya. Ksenotaloh, tasavvur qilinglar, ksenotaloh
bajarish jihatdan qay darajada murakkab muolajaligini kseneselezyonka, ksenotolog bajarish uchun bu cho'chqani talog'i olingan va bemorni qoni nasos orqali shu taloqni to'qimasidan o'tkazilgan. O'z navbatida bu taloq filtr vazifasini bajarib, o'zini ichida toksinlarni ushlab qolgan. Muolaja murakkabligini hisobga olgan holda hozirgi kunda na gemosorpsiya, na ksenotolog qo'llanilmaydi. Hozirgi kunda ekstrakorporal detoksikatsiya usullaridan keyin qo'llaniladigan bu plazmaferez. Plazmaferezning ikkita shakli bor. Bu ruchni qo'l orqali bajariladigan mexanik plazmaferez va apparatlik plazmaferez bor. Nimadan iborat bu usul? Demak, bemorni qoni olinadi. Qon olingandan so'ng sentrifuga orqali sentrifuga qilinadi. Sentrifuga o'tkazilgandan keyin bemorni formingli elementlari bilan plazma ajraladi. Plazma olib tashlanadi va formingli elementlar qayta bemorga quyiladi. Plazmani kamchiligi donor plazmasi bilan to'ldiriladi. Shuna holatlar bo'ladi. Donor plazma tanqisligini hisobga olgan holda krioplazmaferez degan usul bor. Ya'ni bemordan olingan plazma bir sutka davomiga muzlatkichga qo'yiladi. Muzlatkichga qo'yilgandan keyin plazma ajraladi. Toksinlar bor qismi pastga tushadi, toza qismi yuqoriga ko'tariladi. Yuqoridagi qismi bemorga qaytarib quyiladi. Lekin bu usul hozirgi kunda kamdan kam qo'llaniladi. Ayrim holatlarda konservativ terapiya samara bermagan yoki o'zini ko'rsatmalari bo'lgan holatda jarrohlik amaliyot bajarishga to'g'ri keladi. Qaysi holatlarda jarrohlik amaliyotga ko'rsatma hisoblanadi? Yuqorida gapirib o'tdik, bu infitsirlangan pankrenekroz, ya'ni o'tkir pankreatitni yiringli asoratlarida. Samarasiz bo'lgan konservativ terapiyaning samarasi bo'lmagan pankreatogen peritonitda. O'tkir pankreatit, o'tkir destruktiv xolitsistit bilan birga qo'shilib kelgan holatlarda operativ davo o'tkaziladi, lekin hozirgi kunda agar destruktiv o'tkir o't pufagidagi destruktiv jarayon faqatgina o't pufagi bilan chegaralangan, ya'ni perforatsiya va peritonit rivojlanmagan holatlarda kam invaziv usullar ter jigar orqali xolitsistostoma bilan ham chegaralansa bo'ladi. Demak, xirurgik davo ochiq jarrohlik amaliyot, nafaqat ochiq laparoskopik usulda bajariladigan jarrohlik amaliyotlarimiz nimadan iborat? Demak, nekrektomiya, nekrosekvestrektomiya bajariladi. Ya'ni amaliyot vaqtida chorva xaltasi ochilgandan so'ng o'lik to'qimalar olib tashlanadi. O'lik va ajralgan to'qima. Amaliyot vaqtida shunaqa holat bilan yuzma-yuz uchrashishga to'g'ri keladi. Chorva xaltasini ochganmiz, o'lik ajralgan erkin turgan to'qimalar olindi, lekin oshqozon osti bezining ustida yumshoq qora to'qimalar bor. Eng katta xato jarrohni qo'liga o'tkir skalpel olib, mana shu to'qimalarni ajratishga harakat qiladi. Amaliyot vaqtida munaqqa vaziyatlarda nekrektomiya qilish harakat natijasida shunaqa qon oqish kuzatilishi mungkin. Bemorda pankrenekroz emas, ichki qon ketish natijasida, ya'ni qon yo'qotish natijasida o'lim holati yuzaga kelishi mungkin. Odatda buni holatda nekrektomiya bilan chegaralanib, chorva xaltasi drenajlanishi kerak va amaliyotdan keyingi davrda nazorat qilinadi. Qayta nekrotik to'qimalar yuzaga kelib, qayta sekvestrlar paydo bo'ladigan bo'lsa, bemor qaytadan operatsiya bajariladi. Bu amaliyotlar hozirgi kunda, yuqorida gapirib o'tdim,
texnologiya rivojlanishini hisobga olgan holda laparoskopik usulda ham bajarsa bo'ladi. O'tkir pankreatitni bajaradigan jarrohlik amaliyot ikkita katta guruhdan iborat. Birinchi bu yopiq jarrohlik amaliyotlar. Charva xaltasi ochiladi, sekre nikvestrektomiya qilinadi, patologik suyuqlik olingandan so'ng charva xaltasi drenajlanadi. Skemada ko'rib turibsizlar, yuqoridan bitta ingichka drenaj va pastga ikkita yo'g'on, iloji bo'lsa 2 prosvetlik drenaj nay o'rnatilgandan so'ng charva xaltasi to'liq tikiladi va amaliyotdan keyingi davrda tinimsiz davomiy charva xaltasini lavaji o'tkaziladi. Qanaqa samara effekt? Mavjud bo'lgan yana nekrotik to'qimalar doimiy ravishda sanatsiya bu pastki drenajlardan chiqib turadi. Bundan tashqari o'ziga yarasha detoksikatsion effekti bor. Ochiq usul, ochiq usul ligamentum gastrocolicum amaliyot vaqtida amaliyot tugagandan so'ng ligamentum gastrocolicum qorin old devoriga tikilib, qorin old devori ochiq qoldiriladi. Ya'ni amenta bursostoma tashkil qilinadi. Amenta bursostoma jarohat ochiq qoladi. Jarohatning tubi charva xaltasi oshqozon osti. Ya'ni bu jarohat tamponlanadi va har kuni bemorlarga bog'lamlar alishtirilgan vaqtda rektal yoki vaginal oyna orqali charva xaltasi revizyasi va imkon qadar to'qimalar olib tashlash. Agar amaliyot bog'lam alishtirish vaqtida buni adekvat sanatsiya qilish imkoniyati bo'lmasa, bunday holatda bemorlar ayrim muddatdan so'ng yana qayta ochib sanatsiya qaysi holatgacha necha marotaba charva xaltasi sanatsiya qilinishi kerak va hokazo. Charva xaltasi o'lik to'qimalarda, ya'ni sekvestrlardan to'liq ajralib, bu sohada infiltrativ jarayon yuzaga kelmagancha. Mana buni aniqlash maqsadida biz periodik bemorlarga kompyuter tomografik tekshiruv o'tkazamiz. Mana bir misol. Bemorda parapankrenikroz yuqorida gapirib o'tdim, oshqozon osti bezi endoskopik papilosfinkterotomiyadan so'ng bemorda pankreatit va parapankrenikroz rivojlangan. Bemor bir necha marotaba lumbatom kesmalar orqali, laparotom kesmalar orqali qorin orti sohasi sanatsiyasi, nekrosekvestrektomiya, dinamik kompyuter tomografiya o'tkazilgan va ko'rib turibsizlar, dinamikada sekvestrlar o'chog'i kamayib bemorda infiltrativ jarayon yuzaga kelyapti. Sekvestrlar mavjud emas. Sekvestrlar tugagancha bemorlarda patologik o'choq qayta-qayta sanatsiyasi bajariladi. Demak, xirurgik taktikani umumlashtiradigan bo'lsak, ikkita davrga, ya'ni bu 14-davrgacha, ya'ni reaktiv va fermentativ fazalarda maksimal harakat qilishimiz kerak konservativ terapiya, ayrim holatlarda operativ usullar, operativ usullarni bajarganda ham kam invaziv usullarga urg'u berishimiz kerak. Mana ko'rsatilgan fermentativ peritonitda laparoskopik usulda qorin bo'shlig'i sanatsiyasi va drenajlash bajariladi. Destruktiv xolecistit mexanik sariqlik xolangit rivojlanganda imkon bo'lgan holatlarda ter jigar orqali yo xolecistostoma yo xolangiostoma qo'yish maqsadga muvofiq buni bajarish imkoniyati bo'lmaganda ochiq usulda xolecistektomiya va xolangiostoma bajariladi. Taksimiya kuchayganda yiringlashga gumon bo'lgan holatlarda ochiq usulda laparotomiya, sanatsiya va charva xaltasi drenajlanadi. Bemorlarda sekvestratsiya davri boshlangandan so'ng jarrohlik amaliyotga ko'rsatmalar kengayadi. Jarayonda tarqalishiga qarab amaliyotda hajmi aniqlanadi. Chegaralangan holatlarda odatda o'rta laparotomik kesma bilan jarrohlik amaliyot bajariladi. Tarqalgan holatlarda o'rta laparotomiya va lumbotomiya kesma orqali, ya'ni qorin orti sohasiga tarqaladigan bo'lsa, bu kesmalardan qo'llaniladi. Amaliyot turi chegaralanganda bu yopiq turi va amaliyotdan keyingi davrda lavaj tarqalgan bo'lgan holatlarda amenta bursostoma qo'yish maqsadga muvofiq.
Qayta sanatsiya rejimi chegaralangan holatlarda agar amaliyotdan keyingi davrda o'tkazadigan lavajimizda drenajlar yopiladigan bo'lsa, bemorda intoksikatsiya kuchayadigan bo'lsa, kompyuter tomografiyada qayerdadir sekvestrlar, o'choqlar tozalanmayotgan bo'lsa, unda talab bo'yicha program sanatsiya ochiq usulda qayta operatsiya bajariladi. Tarqalgan pankrenekrozda programma bo'yicha, ya'ni bemorga kompyuter tomografiya qilinadi. Bemorning ahvoli stabil bo'lishiga qaramay, agar sekvestr to'qimalari mavjud bo'ladigan bo'lsa, bemorlarga qayta jarrohlik amaliyot bajariladi. Umumlashtirib gapiradigan bo'lsak, demak, davolash algoritmi quyidagilardan iborat. Shishli pankreatitda bazis terapiya o'tkaziladi. Bazis terapiya samarasiz bo'ladigan holatlarda intensiv terapevtik kompleks qo'shiladi. Steril pankrenekroz yengil kechimida bazis terapiya intensiv terapevtik kompleks, samarasiz bo'lganda arterial kateter terapiya yoki ekstrakorporal detoksikatsion usullari qo'llaniladi. Steril pankrenekroz og'ir kechim bilan bemor murojaat qilganda ekstrakorporal detoksikatsion usullardan qo'llaniladi. Va yuqorida gapirib o'tganda infitsirlangan pankrenekrozda bemorlarga jarrohlik amaliyot bajariladi. Umumlashtirib ma'ruzani oxirida davolash prinsiplari haqida gapiradigan bo'lsak, pankreatologlar xalqaro assotsiatsiyasining tavsiyalariga to'xtab o'tsak, ma'ruzamiz davomida bular haqida har bittasini muhokama qildik. O'tkir pankreatitning yengil darajasida operatsiya uchun ko'rsatma emas. Yuqorida gapirib o'tdik, o'tkir pankreatitning yengil darajasida konservativ terapiya o'tkaziladi. Profilaktik maqsadda keng spektrli antibiotiklardan foydalanish oshqozon osti bezi nekrozining infeksiya darajasini pasaytiradi, ammo yashash darajasini yaxshilamaydi. Steril pankrenekrozni, infitsirlangan pankrenekrozni profilaktik maqsadida keng spektrli antibiotiklar foydalanish maqsadga muvofiq deb hisoblaymiz. Tizimli yallig'lanish reaksiyasi sindromi mavjud bo'lgan steril va infitsirlangan pankreatik nekroz o'rtasida diferensial tashxis qo'yish uchun ingichka igna aspiratsion biopsiya o'tkazish kerak. Ya'ni yuqorida gapirib o'tdik, steril va infitsirlangan pankrenekrozni diferensial diagnostikasida biopsiya o'tkazishimiz kerak. Infitsirlangan pankrenekroz jarrohlik amaliyot uchun ko'rsatma bo'ladi. Steril pankrenekroz bilan xastalangan bemorlarda konservativ davolanadi va ba'zi holatlarda jarrohlik amaliyot bajarilishi kerak. Bu ba'zi holatlar juda ham chegaralangan, bular haqida ham gapirib o'tdik. Agar maxsus ko'rsatmalar bo'lsa, yana shunga qaytamiz. Kasallik boshlangandan keyin 14 kun ichida pankrenekrozda erta operatsiya qilish tavsiya etilmaydi. Ya'ni nimani kutamiz? Sekvestratsiya davrini kutamiz. Bu tavsiyalarda 14 kunni bergan, lekin biz bilamiz, sekvestr qachon aniq sekvestratsiya fazasi deymiz. Kompyuter tomografiyada sekvestrlarni ko'radigan bo'lsak. Jarrohlik va boshqa turdagi arashuvlar oshqozon osti bezi asos sifatida saqlashga harakat qilish kerak. Yuqorida gapirib o'tdim. Minimal travmatizatsiya, ya'ni nekrotik to'qimalar eksudat olib tashlanan leki bilan shu bilan birgalikda oshqozon azoda minimal travmatizatsiya qilishimiz kerak. O't-tosh kasalligi tufayli kelib chiqqan pankreatitni kasallik qaytalanishini oldini olish maqsadida xolecistektomiya qilish kerak. Agar bemorni ahvoli yengil darajada bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'tkir pankreatitning yengil darajasi rivojlanadigan bo'lsa, o't-tosh kasalligi tufayli rivojlangan o'tkir pankreatitda bu bemorlarni konservativ terapiya o'tkazilgandan so'ng klinikadan chiqarmasdan jarrohlik amaliyot bajarish kerak, ya'ni xolecistektomiya. Agar bemorning ahvoli og'ir bo'ladigan bo'lsa, bemorga xolecistektomiya yallig'lanish reaksiyasini bartaraf etilguncha va bemorning klinik tiklanish paydo bo'lguncha qildirish kerak emas. Va oxirgi tavsiya, operatsiya qilishning iloji bo'lmagan bemorlarda endoskopik sfinkterotomiya xolecistektomiya muqobil usuli hisoblanadi.
O taş kesirliği bilen bağlı bölgen pankreatitinin kaytalanış hafını kemiyetiriş üçün endoskopik sfinktrotomiya amalga aşırıldı. Lekin şunu bilişimiz gerek, nazari cihattan steril pankreanekrozda bu bacargan endoskopik sfinktrotomiya uçaktan infeksiye kiriş hafıge kupaytırış ihtimali mavcud. İtibariyle üçün katta rahmat.